Bugun kunda elektr energiyasiga bo'lgan talabdan kelib chiqqan holda mamlakatimizda yana bir yirik loyiha 1600 megavatt quvvatga ega bo'lgan issiqlik elektr stansiyasi qurish ishlari boshlanish arafasida. Sirdaryo viloyatida amalga oshirilish ko'zda tutilgan loyiha uchun investitsiyalar va tashqi savdo vazirligida xalqaro tender natijalari e'lon qilindi. Dastlabki malaka tanlovida Xitoy, Janubiy Koreya, Yaponiya, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari va Fransiyadan 10 ta kompaniya ishtirok etib, ulardan 8-tasi ushbu tanlovda muvaffaqiyat o'tdi. Bu haqda batafsil hamkasbim Akmal Chodiyev so'z yuritadi. Bugungi shiddatli taraqqiyot davrida rivojlanish va uzluksiz elektr ta'minoti tushunchalarini bir-biridan ayro tarzda tasavvur qilish mumkin emas. Uning o'ziga xos tomoni shundaki, elektr quvvatini ishlab chiqarish va iste'mol qilish jarayoni bir vaqtning o'zida sodir bo'ladi. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, elektr energiyasidan foydalanish hajmi dunyo miqyosida har 20 yilda 2 barobarga ko'payib boryapti. Demak, jahon talabiga mos ravishda O'zbekistonda ham ushbu tarmoq faoliyati aynan ana shu nuqtai nazardan kelib chiqqan holda yo'lga qo'yilmoqda. Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligida natijalari e'lon qilingan xalqaro tenderga ko'ra, talabgorlarning taqdim etilgan takliflarini baholash natijalariga muvofiq Sirdaryo viloyatidagi loyiha bo'yicha 2 ta kompaniya va 1 ta konsortsiumdan yuborilgan elektr energiyasi tariflari to'g'risidagi moliyaviy takliflar ochilishiga ruxsat berildi. Fransiya, Yaponiya va Qatar davlatlarining nufuzli kompaniyalari konsortsiumi ishlab chiqariladigan 1 kilovatt soat elektr energiyasi uchun 3000 dan 367 sentga teng bo'lgan tarifi bilan issiqlik elektr stansiyasi ni qurish bo'yicha xalqaro tender g'olibi deb e'lon qilindi. We are very delighted to be selected the first rank bidder for the Sirdaryo 2 project. Sirdaryo viloyatidagi yangi bo'g'oz issiqlik elektr stansiyasi qurilish loyihasi bo'yicha bizni g'olib sifatida tanlanganlari uchun konsortsium nomidan avvalo o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu hudud uchun juda muhim loyiha bo'lib, uning qurilishi va foydalanishga topshirilishi bilan bog'liq barcha majburiyatlarni o'z vaqtida amalga oshirilishiga va'da beramiz. Ma'lumki, ushbu konsortsium tarkibiga Fransiya, Yaponiya va Qatar davlatlarining nufuzli kompaniyalari kiradi. Unda Yevropa, Yaqin Sharq va Sharqiy Osiyoning tajribasi va an'analari mujassam. Biz endilikda uchala kompaniyaning tajribasini umumlashtirgan holda o'ta zamonaviy va samarali yangi elektr stansiyasini barpo etamiz. Ishonamizki, bu loyiha kelgusida ham hududning taraqqiyoti uchun, ham aholi farovonligi uchun muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Ushbu yirik loyiha 2025 yilning 2-choragida ishga tushirilishi kutilmoqda. Mazkur yangi issiqlik elektr stansiyasining ishga tushirilishi natijasida yiliga 12 milliard kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarilishi ko'zda tutilgan. Loyihaning amalga oshirilishi O'zbekistonga elektr energiyasi hajmini oshirish maqsadlariga erishishga, qolaversa 1.5 million xonadonni qo'shimcha elektr energiyasi bilan ta'minlash, shuningdek qurilish vaqtida 1000 ga yaqin yangi hamda stansiyadan foydalanish vaqtida 50 ta doimiy ish o'rni yaratishga imkon beradi. Xalqaro moliya korporatsiyasi ishtirokidagi muzokaralar chog'ida Sirdaryo viloyatining Shirin shahrida qurilish maydonchalari tanlab olindi. Loyihani amalga oshirishga jalb qilinayotgan investitsiyalar miqdori 1.2 milliard dollarga baholanmoqda.